Assalomu alaykum. Kunning eng muhim yangiliklari tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Xabaringiz bor, O'zbekistonda 2023-yil 1-oktyabrdan biznes uchun joriy yilning 1-maydan boshlab aholi uchun elektr va gaz tariflari oshirildi. Energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov UzReport telekanaliga bergan intervyusida narxlar ko'tarilishi sabablarini ma'lum qildi. Jurnalist bilan suhbat davomida Jo'rabek Mirzamahmudov elektr energiyasi va tabiiy gaz narxlari o'sishiga olib kelgan 3 asosiy sabablarni aytdi. Avvalo tariflar oshirilishi elektr energiyasi va tabiiy gaz yetkazib berishdagi xarajatlarning bir qismini qoplash bilan bog'liq. Hozirda bu mahsulotlarni ishlab chiqarishdan yetkazib berishgacha bo'lgan xarajatlar to'liq qoplanmayapti. Shuning uchun mazkur yo'nalishlarga byudjetdan juda katta subsidiyalar ajratilyapti. Ikkinchi sababi tejamkorlikka undash. Uchinchidan investitsiyalarni jalb qilish. Hozir bizga generatsiyaga ko'proq investitsiya kelmoqda. Elektr energiyasi yetkazib berish yo'nalishida bir necha kompaniya o'rganish olib bordi va tariflar pastligi tufayli bu yo'nalishga xususiy investitsiya kiritishga tayyor emasligini bildirdi. Shuning uchun tarifni oshirish ushbu masalani yechishning bir bosqichi deb o'ylaymiz, dedi vazir. O'zbekistonda bolalar nafaqasi va moddiy yordam kimlarga qancha to'lanishi eslatib o'tildi. Bu haqda Daryo.uz xabar qildi. Ijtimoiy himoya milliy agentligi nafaqalar tayinlash va to'lovlarni amalga oshirishda vakolatli davlat organi hisoblanadi. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam ijtimoiy himoya yagona reyestri orqali kam ta'minlangan oilalarga tayinlanadi. Mazkur mablag'larni olish uchun murojaatchining har bir oila a'zosiga to'g'ri keladigan daromad minimal iste'mol xarajatlari 648 000 so'mdan kam bo'lishi lozim. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlashda arizachining mehnatga layoqatli oila a'zolari band bo'lishlari yoki mehnat organlariga murojaat qilgan bo'lishlari kerak. Shu bilan birga talabkordan bittadan ko'p ko'chmas mulki, noturar ko'chmas mulki, yangi avtomashinasi, bankda katta miqdordagi depozitlari va qimmatli qog'ozlari bo'lmasligi ham inobatga olinadi. Hozirda bolalar nafaqasi miqdori oilada 3 yoshgacha bo'lgan bir bola uchun 325 000 so'm. Eng birinchi farzand 3 yoshdan katta bo'lsa, unga 250 000 so'm to'lanadi. Keyingi ikkinchi farzandlarga ikki holatda ham 150 000 so'mdan beriladi. Keyingi farzandlarning har biri uchun 100 000 so'mdan qo'shib ketilaveradi. Moddiy yordam miqdori esa oyiga 380 000 so'mni tashkil qiladi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Rossiyada huquqbuzarlik sodir etib, O'zbekistonga kelgan fuqarolarga Qozog'istonga bormaslikni tavsiya qildi. Ma'lum qilinishicha, Qozog'iston va Rossiya hukumatlarining ma'muriy va jinoiy ishlar bo'yicha qarorlarni tan olish va ijro etishga oid ikki tomonlama kelishuvlar asosida Qozog'iston chegara va ichki ishlar tizimida yangi tizim joriy etilgan. Natijada so'nggi vaqtlarda Rossiya hududida huquqbuzarlik sodir etgan O'zbekiston fuqarolarining Qozog'iston chegarasini kesib o'tish vaqtida hibsga olinish holatlari kuzatilmoqda. Shuningdek, hibsga olingan shaxslar Rossiya tomoni mazkur huquqbuzarliklar bo'yicha yakuniy qaror qabul qilinguniga qadar jazoni ijro etish muassasalarida saqlanmoqda. Shu munosabat bilan Rossiya hududida huquqbuzarlik sodir etib, O'zbekistonga kelgan fuqarolarga Qozog'istonga bormaslik tavsiya qilindi. Telegram orqali soxta havola jo'natib, o'zganing pulini o'zlashtirgan shaxs ushlandi. Xorazm viloyatida yashovchi MM ichki ishlar organlariga murojaat qilib, bank kartasidan 1 million so'm miqdordagi pul mablag'lari noma'lum shaxs tomonidan o'zlashtirilganligini ma'lum qilgan. O'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur jinoyatni Sirdaryo viloyatida yashovchi NSH sodir etganligi aniqlangan. Gumonlanuvchi sifatida tergov organlariga jalb etilgan NSH Telegram orqali turli xil mazmundagi havola jo'natib, bu e'longa ishongan foydalanuvchilarning bank karta ma'lumotlarini qo'lga kiritish orqali kartalarda saqlangan pullarni o'g'irlab, qing'ir yo'llar bilan boylik orttirib kelayotgani ma'lum bo'ldi. Mazkur holat yuzasidan NSHga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Matiz'ning yuk mashinasiga nisbatan yuzaga keltirgan avariyaviy holat aks etgan video tarqaldi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi holat yuzasidan rasmiy ma'lumot berdi.
Xabarga ko'ra, Matiz rusumli avtomashina haydovchisi harakat davomida Man rusumli jamoat transport vositasiga nisbatan avariyaviy xavfli holat qilib harakatlangan aks etgan video tarqaldi. Video Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'rganilib, Matiz haydovchisi EYG'ga nisbatan qoida buzarlik yuzasidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddasiga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Qayd etilishicha, haydovchilar bilan profilaktik suhbat ham olib borilgan. Arab davlatlari yetakchilarining muhokamasidagi asosiy mavzu Falastinning G'azo sektoridagi vaziyat va umuman Falastin muammosi bo'ldi. Bahrayn qiroli Hamad ibn Iso al-Xalifa Manamada o'tgan Arab davlatlari ligasi sammiti ochilish marosimida Yaqin Sharqda tinchlik o'rnatish bo'yicha xalqaro konferensiya o'tkazishga chaqirdi. Bahrayn qiroligi mintaqani barqarorlashtirish va rivojlantirish borasidagi asosiy masalalarni hal qilishga qaratilgan bir qator tashabbuslarni ilgari surmoqda. Ulardan eng asosiysi Yaqin Sharqda tinchlik o'rnatishga qaratilgan xalqaro konferensiya o'tkazish taklifidir. Bu Falastin davlatini to'laqonli tan olishni va uning Birlashgan Millatlar Tashkiloti a'zoligiga bo'lgan intilishini to'liq qo'llab-quvvatlash bo'lar edi, dedi qirol. G'azo sektori qirg'og'ida tinch aholiga gumanitar yordam yetkazish uchun AQSh harbiylari tomonidan maxsus qurilgan dengiz bandargohi ochildi. Juma kuni u yerga gumanitar yordamning birinchi partiyasi yetib keldi. Yordam yuk mashinalariga ortildi va sektorga jo'natildi. AQSh harbiy prognozlariga ko'ra, kelajakda yetkaziladigan yordam hajmi kuniga 150 ta yuk mashinasigacha oshirilishi mumkin. Shu bilan birga Amerika hukumati va gumanitar tashkilotlar bu bandargoh G'azo sektoriga quruqlikdan insonparvarlik yordam yetkazib berish o'rnini bosa olmasligiga ishonchi komil, deyiladi Kun.uz xabarida. Qozog'istonda oxirgi 80 yildagi eng yirik suv toshqini oqibatlari munosabati bilan Yevrosiyo taraqqiyot banki mamlakatning qator viloyatlarida tabiiy ofat oqibatlarini bartaraf etish uchun moliyaviy yordam yuborishga qaror qildi. Qozog'istondagi vaziyatning ahamiyatini e'tirof etgan holda biz suv toshqindan jabr ko'rgan hududlarni qo'llab-quvvatlash uchun 1 million dollar miqdorda moliyaviy yordam ajratdik, dedi Yevropa taraqqiyot banki boshqaruv raisi. Respublika bo'yicha qariyb 13 mingta uy, 26 mingta yozgi dacha uchastkalari suv ostida qolgan. Shikastlangan uylar va dachalarga yetkazgan zararni aniqlash ishlari olib borilmoqda. Rossiya Davlat Dumasi 3 bolali otalar uchun safarbarlik kechiktirilishiga qarshi chiqdi. Tegishli hujjat Davlat Dumasi saytida e'lon qilindi. Bu haqda Meduza xabar berdi. Mudofaa qo'mitasi qonun loyihasi yetarlicha takomillashtirishga muhtojligi, uni hozirgi ko'rinishda qabul qilish armiyaga yollashga salbiy ta'sir ko'rsatishini ta'kidladi. Hozirgi vaqtda 16 yoshgacha bo'lgan 4 yoki undan ortiq bolani tarbiyalayotgan otalar safarbarlikni kechiktirishi mumkin. Ushbu toifaga kiruvchi shaxslar doirasini 18 yoshgacha bo'lgan 3 nafar farzandli otalarga kengaytirish taklif etilgan. Mudofaa qo'mitasi bunga qarshilik qilmoqda. Qo'mita qonun loyihasi mualliflari fuqarolarning maksimal sonini harbiy safarbarlikning salbiy oqibatlardan himoya qilish istagiga hamdard ekani, biroq ko'p bolali oilalarni himoya qilishning bunday usulga rozi bo'la olmasligini ta'kidlagan. Slovakiya politsiyasi mamlakat bosh vaziri Robert Ficoga suiqasd uyushtirgan 71 yoshli muxolifatdagi yozuvchi Yuraj Sintulaga nisbatan ayblov e'lon qildi. Ma'lum qilinishicha, bosh vazirga o'q uzgan shaxs 25 yildan umrbodgacha qamoq jazosiga hukm qilinishi mumkin. Muxolifatdagi yozuvchi qasddan qasos olish maqsadida qotillikka urinishda ayblanmoqda. Hozirda u Milliy jinoiy agentlikning Nitra shahridagi politsiya kamerasida saqlanmoqda. Politsiya 15 may kuni tunda Yuraj Sintula bosh vazirga suiqasd uyushtirish uchun kelgan mashinani tintuv qilgan. Erkak yashagan turar joy binosi yonida esa politsiya navbatchilik qilgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.